Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan birga 11-sinflar uchun mo'ljallangan o'zbek tili mashg'ulotini boshlaymiz. Mashg'ulotni boshlashdan avval esa o'quv qurollaringizni tayyorlab, ekran oldiga joylashib oling. Bugun siz bilan rasmiy uslub nomli nazariy ma'lumot, ya'ni bilim bilan tanishar ekanmiz. Bundan avval esa sizga mustaqil ravishda bajarish uchun topshiriq bergan edim. Ana o'shani qanday bajarganligingizni tekshirib olaylik. Topshiriq quyidagicha edi. Demak, kelajakda qanday kasb egasi bo'lmoqchisiz? Shu haqda kichik matn yozing. Ikkinchisi, kitob haqidagi maqollardan topib o'qing. Albatta, har bir o'quvchi o'zini orzu-umiddan, kelajakda qurayotgan rejalardan kelib chiqib kasb tanlaydi. Shuning uchun bu mavzuda matn yaratishda qiynalmagansiz deb umid qilaman. Kitob bilim olish haqidagi maqollardan esa bolalikdan tanishsiz va bu topshiriqni bajarishda ham siz qiyinchilikka duch kelmagansiz deb umid qilaman. Keling endi kitob haqidagi maqollarga emas, balki buyuk allomalarimiz, olimlarimizning kitob haqidagi fikrlari bilan tanishib o'tamiz. Demak, mushohada yurtmay turib, qancha ko'p o'qisangiz, shuncha ko'p bilayotganga o'xshayverasiz. Agar o'qiyotganda qanchalik ko'p mushohada yuritsangiz, shu qadar oz narsa bilishingizni aniqroq his etasiz, degan ekan Volter. Bu hikmat bilan siz nima angladingiz? Bu yozuvchi nima haqda fikr yuritmoqda? Albatta, biz har kuni nimanidir bilim olishga intilib o'qir ekanmiz. Xuddiki ko'p narsa o'rganayotgandek bilamiz. Chunki bunga yuzaki ravishda qaraymiz, uning miqdorini ko'ramiz. Lekin uni mag'zini chaqib, chuqurroq anglashga harakat qilsak, biz qanchalik kam bilimga ega ekanligimizni va yana ham ko'proq bilim olishimiz lozimligini anglab yetamiz. Keyingi hikmatga e'tiborimizni qaratamiz. Kitob odamni bilag'on, suhbat topqir qiladi. Yozib olish odati esa uni aniqlikka o'rgatadi. Bu bilan Bekon kitob odamni bilag'on qiladi deyapti. Demak, siz qancha ko'p kitob o'qisangiz, bilimingiz shuncha chuqur bo'ladi. Suhbat jarayonida esa siz qanday vaziyatda kimga qanday javob berishni o'rganasiz va murakkab vaziyatlardan chiqish yo'llarini axtarasiz. Va oxirida yozib olish odati esa uni aniqlikka o'rgatadi deyapti. Biz bilamizki, eslab qolish qobiliyati turli xil yo'llar bilan amalga oshiriladi. Shulardan biri esa yozib olish. Yozayotganimizda biz har bir ma'lumotni miyada qayta ishlaymiz va xotiramizga chuqurroq o'rnashib boradi. Abdurahmon Jomining quyidagi hikmatiga e'tiborimizni qaratamiz. Agar yolg'iz esang hamdam kitobdir, bilim subhidagi nur ham kitobdir. Bu yerda jomi bizga yolg'izlikda hamdam bo'ladigan, yordam beradigan vosita bu kitob demoqchi. Mana hozir siz barchangiz uyda o'tirib dars qilmoqdasiz, bilim olishga harakat qilyapsiz, ammo lekin asosiy vaqtingiz bo'sh o'tmoqda. Ana shu bo'sh vaqtdan unumli foydalangan holda qancha ko'p kitob o'qisangiz, u sizga do'st sifatida juda ko'p ma'lumotlarni berishi, maslahatlar berishi va hayotdagi yangi qirralarni ochib berishi mumkinligi haqida aytilmoqda. Keyingi hikmatimiz: kitob o'qishni odat qilmagan oila ma'naviy qashshoq oiladir. Ushbu hikmat bilan Pavlenko har bir inson va har bir oilada albatta kitob bo'lishi lozimligi, kitob o'qigan insongina ma'naviy yetuk, bilimdon bo'lishi mumkinligi haqida o'qitirib o'tmoqda. Va nihoyat Oybekning hikmatiga e'tibor qaratamiz. Kitoblar insoniyat fikri durdonalarini to'plab avlodlarga yetkazadi. Bu bilan Oybek biz o'tmishdagi bo'lgan voqea hodisalarni biz albatta o'sha yozma ravishda qo'l yozmalar orqali kitobdan o'qib o'rganishimiz haqida va bugungi bo'layotgan voqea hodisalarni kelajak avlodga qo'l yozma kitoblar yordamida yetkazishimiz mumkinligi haqida aytib o'tmoqda.
Nimaga biz kitob haqida fikr yuritmoqdamiz, hurmatli o'quvchilar? Chunki kitob bu bizning kelajagimizga poydevor bo'luvchi, poydevor qurib beruvchi vosita hisoblanadi. Mana siz bugun yangi qadam bosishga, yangi hayotga ilk qadamni bosishga harakat qilayotgan, intilayotgan davrdasiz. Biroz muddatdan so'ng siz oliy o'quv yurtlariga imtihon topshirib, yangi kasb egasi bo'lishga harakat qilasiz. Ana o'shanday paytda bizga albatta kitob yordamga keladi. Shu tufayli biz kitobga ko'proq urg'u berib, yoritib kelmoqdamiz. Ana endi kitobga bevosita darslikka e'tiborimizni qaratamiz va 3-chi topshiriqdagi savollarga javob topishga intilamiz. Inson nimaga intilib yashaydi? Meni javobim quyidagicha bo'ldi. Inson porloq kelajak va ezgu maqsadlarni amalga oshirish uchun intilib yashaydi. Bu javob faqat men uchun mo'ljallangan bo'lib, siz o'zingizni dunyoqarashingiz, fikrlashingiz doirasida javob tayyorlashingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchisi, maqsadga erishish uchun nimalar qilish kerak? Bu javob ham o'zimdan kelib chiqib tayyorlangan javobdir. Ko'p kitob o'qish, chuqur bilim olish, yangiliklarga intilib doimo izlanish va harakatda bo'lish lozim. Agar fikrimga qo'shilsangiz, mana shu javoblarni daftaringizda qayd etib o'tishingiz mumkin bo'ladi. Navbatdagi savollar. Kelajakda siz qaysi kasb egasi bo'lmoqchisiz va nima uchun? Demak, bunga o'zingiz javob yozasiz va sababini keltirib o'tasiz. 4-chisi, siz tanlagan kasb jamiyatga foydasi haqida nima deya olasiz? Albatta, har bir inson o'z kelajagi uchun harakat qiladi va orzu umidlarini amalga oshirish uchun sevimli kasbini tanlaydi. Ammo lekin shu kasb orqali jamiyatga ham foyda keltiradi. Siz tanlagan kasb kelajakda vataningizni ravnaqi va rivoji uchun qanday hissa qo'shadi? Shu haqda fikr bildirib o'tasiz. Va nihoyat 5-chi savolimiz, ota-onangizning kasbi haqida nima deya olasiz? Demak, bugungi kunda ota-onangiz egallab turgan kasb va uning jamiyatga bo'lgan xizmati haqida kichkina qilib fikr yozib qo'yishingiz mumkin. Ana endi bevosita buyruq hujjatlarini tayyorlash bo'yicha nazariy bilimga ega bo'lamiz. Biz avvalgi darslarimizda rasmiy idoraviy hujjatlarni o'rgangan edik va shaxsiy hujjatlar sirasiga kiruvchi tarjimai hol qanday yozilishini bilib olgan edik. Mana endi bugun biz rasmiy idoraviy hujjat hisoblangan buyruqni qanday yozilishi, uning tarkibida nimalar yoritilishini bilib olamiz. Biz bilamizki, buyruq bu biron bir muassasa yoki tashkilot rahbari tomonidan yuritiladigan, qabul qilinadigan hujjat hisoblanadi. Buyruq matni muassasa blankasida yozilib, asoslovchi kirish va farmoyish qismlaridan tashkil topadi. Asoslovchi qismda buyruqdan maqsad, shart-sharoit ko'rsatiladi. Asos qilingan hujjat, ya'ni buyruqga havola qilinadi. Asoslashga ehtiyoj bo'lmagan hollarda to'g'ridan-to'g'ri buyruqning farmoyish qismi beriladi. Farmoyishlarda biror vazifani kim, qanday va qachon bajarilishi majhul nisbatdagi fe'lning buyruq, ya'ni 3-chi shaxs birlik shakli bilan ifodalanadi. Masalan, tayinlansin, belgilansin, o'tkazilsin, qabul qilinsin singari. Farmoyish oxirida buyruqni nazorat qilish kimga yuklatilgani, ba'zan esa ilgariga joriy yoki boshqa hujjat bekor qilinganligi qayd etiladi. Ba'zi buyruq hujjatlariga jadval va boshqa ilova qilinishi mumkin ekan. Endi esa buyruqning haqiqiy namunasini ko'rib, uni qanday yozilish haqida aniqroq tasavvurga ega bo'lamiz. Bizni hammamizga ma'lumki, bugungi kunda pandemiya tufayli karantin e'lon qilingan va juda ko'p tashkilotlarda ish faoliyati vaqtincha to'xtatilgan. Shu borada qabul qilingan buyruq namunasi bilan tanishtirib o'taman. Buyruq
iş haqqi saqlangan holda ta'til berish, ayrim xodimlarning mehnat shartlarini o'zgartirish haqida. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 19-martdagi koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 5969-sonli farmoni va Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 23-martdagi koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 176-sonli qaroriga binoan buyuraman. Profeskul xususiy maktabi xodimlariga 2020 yil 24-martdan boshlab 1 ilovaga muvofiq ish haqi saqlamagan holda ta'til berilsin. 2 bandi mehnat shartlari o'zgarayotgan va yarim stavka ish rejimiga o'tkazilayotgan xodimlar ro'yxati 2 ilovaga muvofiq tasdiqlansin. Belgilab qo'yilsin. Mehnat shartlarining o'zgartirilishi muddatga amal qilishi inobatga olinib, mehnat shartnomalariga o'zgartirishlar kiritilmaydi. Respublikadagi epidemiologik vaziyat va sharoitdan kelib chiqib, ushbu buyruqqa o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilishi mumkin. Mazkur buyruq ijrosi ustidan nazoratni o'z zimmamda qoldiraman. Asos: xodimlarning arizalari va rahbarning ism-sharifi imzosi bilan tasdiqlanadi. Aziz o'quvchilar, bu bir rasmiy buyruqning ko'rinishi edi. Biz avvalgi darslarimizda kelajagimizning qurilishi va orzu-umidlarimiz haqida suhbatlashayotgan edik. Tasavvur qiling, siz oliy o'quv yurtini tamomladingiz va biron bir tashkilotga ishga kirib, o'zingizni yaxshi tomonlama ijobiy xususiyatlaringizni ko'rsatib, rahbar lavozimini egalladingiz. Ana o'shanday paytda sizning zimmangizga buyruq chiqarish vazifasi yuklatildi. Siz biron bir ish yumush tufayli xizmat safariga ketmoqchisiz va qo'l ostingizdagi xodimlardan birontasiga o'zingiz bajaradigan yumushlarni yuklamoqchisiz. Ana shu davrda qanday qilib buyruq chiqarish mumkinligini namuna asosida ko'rib o'tamiz. Buyruq: vazifani yuklash va birinchi imzo huquqini berish to'g'risida. Biz bilamizki, har doim imzo huquqi tashkilot yoki muassasa rahbarining zimmasida bo'ladi. U yo'q davrda esa birinchi o'rinbosar zimmasiga o'tadi. Bu ham o'z-o'zidan bo'lmasdan, balki buyruq asosida amalga oshiriladi. Endi matn bilan tanishaylik. Profimet MCJ xususiy maktabi direktori Mirkomilov vaqtincha ish joyida bo'lmagan, ya'ni xizmat safari va boshqa sabablar bilan direktor vazifasini vaqtincha bajarib turish direktorning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Mardonov zimmasiga yuklatilsin. 2-bandi: direktor vazifasi vaqtincha yuklatilgan davrda Mardonovga bank hisob varaqlari, to'lov topshiriqnomalari, barcha buyruqlar, xat va boshqa turdagi hujjatlarga birinchi imzo qo'yish huquqi berilsin. Demak, bu rahbar tomonidan tasdiqlanib, buyruq soni ko'rsatib o'tilar ekan. Yuqori tashkilotlarda rahbarlar tomonidan buyruqlar qanday tarzda yaratilishini bilib oldingizmi? Sizga tushunarli bo'ldimi? Namunada sizga tushunmagan jihatlari uchragan bo'lsa, darsligingiz yordamida bunga aniqlik kiritib, takrorlash yordamida mustahkamlab olishingiz mumkin. Ana endi keyingi topshiriqlarga o'tamiz. Bunda esa biz yuqorida avvalgi darslarni takrorlash yordamida bilimimizni mustahkamlab olamiz. Birinchi savolimiz quyidagicha: rasmiy uslub deb qanday uslubga aytiladi? Davlat idoralari tomonidan chiqariladigan hujjatlar tiliga rasmiy uslub deyilarkan. 2-savolimiz: ariza va tarjimai hol qanday hujjat sanaladi? Ariza va tarjimai hol shaxsiy hujjat hisoblanarkan. 3-si: ariza hujjati mazmuni necha turli bo'ladi? Bu savolni biz o'tgan darsda takrorlab o'tgan edik.
Qani, esingizda qolgan bo'lsa, javob topishga harakat qiling. Yoki bo'lmasa, men qayd etgan javobni daftaringizga yozib qo'yishingiz mumkin. Ariza hujjati mazmuni 3 turli bo'ladi. Ya'ni iltimos, taklif va shikoyat. İltimos tarzidagi arizalarni bilasiz qanday davrda yozilishini? Biz o'tgan darsda namuna sifatida o'qishga qabul qilish haqidagi ariza namunasini ko'rib o'tgan edik. Taklif shaklidagi arizalar o'zingiz o'qiyotgan muassasa rahbari nomiga yoki sinf rahbaringiz nomiga yozilishi mumkin. Xuddi shu kabi shikoyat arizalari ham bo'ladi. Bunda sizni o'qish davridagi muassasadagi tashvishlantirayotgan kamchiliklar yuzasidan shikoyat bildirib, uni bartaraf etishni talab qilishingiz mumkin bo'ladi. Endi ikkinchi mashqqa e'tiborimizni qaratamiz. İkinci mashqda berilgan so'zlar ishtirokida rasmiy uslubga oid gaplar tuzish kerak ekan. Darsligingizda quyidagicha so'z birikmalari havola qilingan. Inobatga olinsin. Ijro uchun qabul qilinsin. Yuklatilsin, e'lon qilinsin. So'zga chiqdi va boshqalar. Ana endi birinchi gapni o'zim sizga namuna sifatida ko'rsatib beraman. Yuqorida yuklatilgan vazifalar ijro uchun qabul qilinsin. Siz xuddi shu tarzda qolgan birikmalarga gaplar tuzishingiz kerak bo'ladi. Endi bizga buyruqda uchraydigan va sizga notanish bo'lgan so'zlar yuzasidan tanishib olamiz. Inobatga olinsin. Принять во внимание. Ijro uchun qabul qilinsin. Во исполнение решения. Yuklatilsin. Возложить. So'zga chiqdi. Выступил. Axborot berdi. Была предоставлена информация. Aziz o'quvchilar, agar bugungi mavzu sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, shu bilan darsimizga yakun yasaymiz. Kelgusi darsda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.